ishorai sababa nima ba'zilar katta harom deb aytganini eshitdim ba'zilar esa buni qilish kerak sunnat deb aytishdi ishorai sabobani sunnatligiga qilish kerakligiga dalil hujjatlar bormi ishorai sababa deganda tashahhud o'qiyotganda ashhadu an la ilaha illalloh deganda la ilaha deganda o'ng qo'lni ko'rsatgich barmog'ini yuqoriga ko'tarish e, aytiladi o'sha ko'rsatkich barmoqni sabboba barmog'i ham deyiladi ana o'sha e, demak tashahhudda ashadu la ilaha illallohni aytayotganda la ilahasini aytganda barmoqni ko'tarib qo'yish ko'pchilik ulamolarni nazdida sunnatdan hisoblanadi chunki buni payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom qilganlar lekin ba'zi bir hanafiy olimlar ishorai sababani qilinmaydi degan gaplarni kitoblarga yozilib qolingan shuningdek hanafiy ulamolardan ko'zga ko'ringanlari ibn humam mulla ali qoriy kabilar ishorai sababani qilish zarurligi to'g'risida hujjat dalillarni keltirganlar ba'zi birlar esa ishorai sabboba qilinmaydi deganlarni qattiq tanqid ham qilganlar ishorai sabbobani sunnatligiga payg'ambarimiz alayhisalotu vassalomdan rivoyat qilingan sahih bir necha hadislar bor jumladan imomi muslim imomi termiziy abu dovud va nasaiylar qilgan rivoyatda payg'ambarimiz alayhisalotu vassalom tashahhudda ishorayi sabboba qilishlari ochiq oydin kelgan va bu ma'noda bir qancha hadislar bor bizni diyorimizda hozirgi berilgan savoldagi kabi ikki xil munosabat o'rnashib qolgan ba'zi bir kishilar ishorayi sabbobani qilishga odatlanganlar ba'zi birlari qilmaslikka odatlanganlar va oralarida tushunmovchilik bir birlari bilan tortishuv janjal kimniki to'g'ri kimniki noto'g'ri ekanligini bahs qilish ma'nolari ko'paygan mana shu savol ham mana shuni ya'ni yuqorida aytilgan narsani dalilidir bu e, savolni deyarli har jamoada har qayerda so'roq savol bo'lganda berilishi bor shundan e'tiboran biz bu masalaga alohida yondashib kishilarimizni hujjat dalil surishtirish imkonlari yoki boshqa bir holatlari chegaralanganligini e'tiboridan kim namoz o'qishni o'rganayotganda ustozi unga ishorai saboba qilishni o'rgatgan bo'lsa qilsin va ishorai saboba qilmayotganlar bilan talashib tortishmasin urush janjal qilmasin kimga namozni o'rganayotgan paytida ustozi ishorai sabbobani o'rgatmagan bo'lsa qilmasin ammo o'sha ishorani qilayotganlar bilan talashib tortishmasin janjal qilmasin degan tavsiyani beramiz lekin hujjat dalilga kelganda avval aytib o'tganimizdek bu narsani ya'ni ishorai sabbobani qilish bir necha hadislarda kelgan deyarli hamma boshqa mazhablar buni ochiq oydin qilishadi